بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بجنگ صحبة مس مبارك كتشلر دان بربول جان شابانين <imle> bu to'g'risida avval ham suhbat qilgan ekanmiz lekin yana yangitdan gapirishimizda inshaalloh foyda bor inshaalloh zarar yo'q alloh bu suhbatimizni manfaatli qilsin barchalarimizni shariatning asoslarini o'rganib unga amal qilib borishimizda o'zi yordamchimiz bo'lsin barot kechasi deganda de, bu shabon oyining yarmi nazarda tutiladi bu shabon oyining o'n beshinchi kechasi deyiladi shariat nuqtai nazaridan islom sanalarni kechadan boshlanishligiga urg'u beradi qur'oni karimda alloh subhana va taolo kecha va kunduzni zikr qilar ekan avval kechani zikr qiladi vai kechaga qasam o'sha tuni bilan hamma tarafni o'rab oladigan va har tomonga o'z jilosini sochadigan kunduzgi qasam deganda de, birinchi kechani keyin kunduzni zikr qiladi shundan kelib chiqib nimaga bunday zikr qilinadi desa chunki e, kun kechadan boshlanadi mana bugun o'n e, beshinchi shabonning kechasi desak ertalab turganimizda kunduzi shabonning kunduzi hisoblanadi bizda ham shu biroz teskari bo'lib qolgan hisoblar ba'zi kunlarida jumani kechasini mana shu bugungi hozirgi holatimizna jumani kechasi deb o'ylaydi ko'pchilik yo'q hozir shanbaning kechasiga o'tdik biz jumaning kechasi payshanbaning kunduzi tugaganda boshlanadi ya'ni shabon oyining o'n beshinchi kechasi o'sha baroat ke, barot kechasi deb nomlangan kechalaridan biri hisoblanadi bu barot kechasi to'g'risida bir qancha uh, hadislar vorid bo'lgan ba'zi hadislar sahih ba'zi hadislarning quvvati uh, hasan darajada ba'zi hadislar zaif ba'zi hadislar o'ta zaif deb nomlanadi mana shu uh, ba'zan bo'lsa mavzu to'qima gaplar ham shavbon oyining shu barot kechasi to'g'risidagi hodisalarga aralashib ketib qolgan biz e, e'tibor bersak kitoblarimizda islom tarixi islom odobi axloqiga tegishli manbalarimizga qarasak asosan targ'ib tarhib bobi odamlarga tashvik qilish ibodatga qiziqtirish boblarida shabon e, oyining o'sha o'n beshinchi kechasi to'g'risidagi hadislar vorid bo'lgan bu nimani bildiradi ya'na shuni bildiradiki shabon oyining o'sha o'n beshinchi kechasida bedor turish uni kunduzida ro'za tutish kabi amallar targ'ib amallari bu bilan ijtimoiy masalalarda kimnidir kimgadir ta'siri yo'q balki har bir insonning o'zini ruhiy holati ibodatga bo'lgan qiziq kızı, qiziqishi o'zining bunga bo'lgan intilishi qo'llab quvvatlanadi shunga ulamolar aytadiki hatto zaif hadislar ham targ'ib tarhib boblarida odamlarga tashviq qilish ibodatga qiziqtirish boblarida qabul e, qilinadi ya'ni unga amal qilsa bo'laveradi o'sha e, ma'noda demak shabon oyining o'n beshinchi kechasi e, to'g'risidagi ibodatlarni e, zaif ma'nosidagi hadislardan ham olib amal qilishlikni hech qanday zarari yo'q deyishadi shabon oyining o'n beshinchi kechasida islom tarixida muhim ahamiyatga ega bo'lgan ishlar ham bo'lgan e, bulardan bittasi e, qiblai muborakni makka mukarramaga o'zgarishligi asli avvalda quddusga qarab payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namoz o'qirdilar shabon oyining o'n beshinchi kechasi shabon oyiga tegishli bo'lgan e, kunda ba'zilar asr namozi ba'zilar peshin namozi deyishadi o'sha masjidil qibla tayinda qibla o'zgargan shu aynan shavbonning o'n beshinchi kunduzigi kechasiga to'g'ri kelgan deyishadi ee... bu to'g'risida hadisi shariflardan ba'zi misollarni keltiramiz undan oldin barot kechasi deb nomlaymiz bizda shu kechaning nomlari haqida ham ulamolarimiz bir qancha nomlarini aytishgan ulardan biri o'sha aytganimizdek laylatul baroati ya'ni baroat degani ozod bo'lish qutilish poklanish degan ma'nolarni bildiradi e, bu nimadan qutuladi nimadan ozod bo'ladi nimadan poklanadi nimaga bunday kechaning nomi nomlangan nam desa hadis shariflarni o'rgansak ma'lum bo'ladi ya'ni hadislarda umumiy xulosa sifatida kelgan ma'nolardan biri inson o'sha şey kechada gunohlardan ozod bo'ladi jahannam azoblaridan qutuladi gunohlardan poklanadi e, va o'sha şey zimmasidagi ko'p ishlarga kaforat bo'ladi e, rivoyatlarda bor barot e, kechasidagi ibodatlar bir yillik insonning gunohlariga kaforat bo'ladi shu joyda gunohlarga kaforat ma'nosi albatta sag'iyra gunohlar deb hisoblanadi kabira gunohlarni o'zini hadlari bor yoki bandaga tegishli bo'lgan amalga oshirilgan gunohlarni birovni haqqiga aloqador bo'lganligi uchun uni ado qilish kerak to birovni haqqini bermaguncha undan qilingan jinoyatini qilingan gunohini yuvib yuborishni imkoni yo'q demak barot kechasidagi qilingan ibodat bir yillikka kafforat bo'ladi deganda bu xato nuqsonga o'xshagan gunohlarni aytiladi bilmasdan so'kib qo'ygansiz bilmasdan og'zingizdan noto'g'ri gap chiqib ketib qolgan birovni haqqiga tegishli emas u shu noto'g'ri gaplar gapirib qo'yganmiz yoki ibodatda biroz nuqsonlik bo'lgan tahoratda biroz nuqsonlik bo'lgan xullas gunoh sa'iralarni kichik gunohlarning kafforotiga sabab bo'ladi xuddi juma namozining fazli keyingi jumagacha bo'lgan gunoh sag'iralarga kafforat bo'lganidek laylatul qadrni fazli bu shu umr mobaynidagi yoki o'zidan to laylatul qadr, uh, qadr kechasigacha bo'lgan gunohlarga kafforat bo'lganidek besh vaqt namoz o'zining orasidagi uh, sag'ira gunohlarga kafforat bo'lganidek shavbon oyining o'n beshinchi kechasida qilingan ibodatlar bir yillik gunohlarga kafforat bo'ladi o'shaning uchun buning nomini baroat deyiladi ozod bo'linadi yana bir ma'nosi laylatu duo duo kechasi deyilar ekan ya'ni duo nima degani allohga iltijo qilinadigan kechalardan biri shabon oyining kechasi musulmon inson har doim alloh subhanahu va taolo ala bilan aloqada bo'lib turishlikka ma'mur insonning yer yuzida yashashdan ko'zlangan maqsadi ubudiyat o'zining banda ekanligini doim izhor qilib turishligi har doim alloh subhanahu va taologa bog'liq ekanligini e'lon qilib turishligi e'tirof qilishligi va bunga amal qilib turishligi bandaning islom shariati nuqtai nazaridan qiladigan amallarining barchasida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tavsiyalariga qarasangiz albatta yo duoni topasiz yoki shukurni topasiz payg'ambar sollallohu alayhi vasallam misol uchun deylik taom yeydigan bo'lsalar bismillah derdilar bismillah ollohning nomi bilan boshlayapman ya'ni taom yeayotgan paytimizda ham allohga bog'lanyapmiz ya'ni bu nima duo taomni yeb bo'lganlaridan keyin alhamdulillahi derdilar wasa taomni yeb bo'lgandan keyin shukur ado qilardilar hamd aytardilar ne'mat bergan zotni eslardilar endi bir inson musulmon inson o'sha şey basit bo'lgan oddiy sodda bo'lgan ishlarda ham ollohni eslashligi o'sha şey, duo bilan zohir bo'ladi oddiy hojatga kirayotganimizda bismillah bismillah deymiz hubis va haboislardan alloh seni panohingni so'raymiz deb duo bilan kiramiz chiqqanimizda g'ufronaka va yana nima deymiz azhaba anni al-adha va afani deymiz. Allohga hamd bo'lsinki menga aziyat beradigan narsalarni mandan ketqazib meni ofiyatda qildi sog'lom qildi salomat qildi deymiz e'tibor beryapsizmi oddiy sodda kichik ishlarda ham biz allohga bog'lanyapmiz duo qilyapmiz shukr qilyapmiz laylatul e, baroa kechasi ya'ni shavbon oyining o'n beshinchi kechasining nomlaridan biri duo kechasi ekan duo ya'ni alloh subhana va taologa iltijo qilishlikda eng qulay fursatlardan eng yaxshi paytlardan biri ekanligi uchun bu kechani duo kechasi deb nomlangan ekan yana bitta nomi laylatul qisnati taqsim kechasi bu kechada bandalarning rizqlari taqsimlanadi bir yillik rizqimiz qancha rizqqa ega bo'lamiz nima qilamiz kimdir hayotda qoladi kimdir hayotdan ketadi qadarni e, yillik e, rejalari tuziladigan farishtalarga buyruqlar bo'ladigan kimni joni olinadi kim tug'iladi kimning moli dunyosi ko'payadi kim saodatga erishadi kim uylanadi kim farzand ko'radi mana shu taqsimotlarning barchasi baroat kechasida tasjil qilinar ekan alloh subhanava taoloning asl qadaridagi hech kim bilmaydigan qadar bir yillik miqdori o'sha qadarga aloqador bo'lgan farishtalarga unga aloqador bo'lgan e, sabab dunyolariga bildirilar ekan ular shuni taqsimotini yozar ekan shuning uchun ham shabon oyining o'n beshinchi kechasining nomlaridan biri taqsim kechasi ya'ni taqsimlanadigan kecha deb nomlanar ekan keyingi nomi laylatul ijabati ijobat icabet kechasi banda tomonidan qilinadigan duolar u duolarga ijobat bo'lsagina ahamiyat kasb qiladi qadr qiymati bo'ladi banda alloh subhana va taologa duo qilar ekan uning ijobatidan umidvor bo'ladi agar o'sha umidvorlik bo'lmasa qilingan duoning samarasi qilingan duoning e'tibori yo'qolib qoladi albatta bunga biz hmm, ijobat ma'nosidagi hadislarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bizlarga bergan e, ta'limotlari e, umidbaxsh e, hadislari orqali bilamizki baroat kechasida qilingan duolar qaytarilmaydi buni payg'ambardek zot va'da bergan va alloh subhanahu va taoloning shu kechada dunyo osmoniga tushib bandalaridan kim istig'for so'rayapti kechiraman kim muammolarni so'rayapti unga ofiyat beraman degan ma'nodagi xitoblarini hadis shariflarida bizlarga aytib berganlar o'sha şey uchun ham bu kecha ham duo kechasi ham ijobat kechasi deb nomlangan duo banda tarafidan bo'ladi ijobat alloh subhanahu va ta taolo tomonidan bo'ladi keyingi nomi al laylatul muboraka muborak kechalaridan hisoblanadi chunki haqiqatda duo qilinadigan va duosi ijobat bo'ladigan kecha mo'min uchun musulmon uchun o'ta tabarrukgacha hisoblanadi mo'minning dunyoda yashayotgandagi maqsadlaridan ulug' maqsadlaridan biri bir duoni qilsayu qalbida ezgu niyat maqsadlarini alloh subhanau va taologa taqdim qilsayu o'sha taqdimoti ijobat ko'rsa bu eng barakotli kecha hisoblanadi hazrati ali karramallohu vajhahudan ba'zi sahobalar yoki ba'zi shogirdlari kelib so'rashgan yo ali siz amallar ichida eng yaxshi amal qaysi deb bilasiz deganda de, u kishi amallar en ichida eng yaxshisi olloh qabul qilgani deganlar qadrati alining ilmdagi chuqur ekanlari va savolga berayotgan hikmatli gaplarining saviyasini balandligini ko'ryapsizmi amal naqadar katta bo'lsin naqadar shumul bo'lsin naqadar jozibali bo'lsin u ollohning nazdida qabul bo'lmasa u amal vabol bo'ladi qiyomatda so'raladigan amalga aylanib qoladi lekin amal naqadar kichkina bo'lsin naqadar insonning ko'zida ahamiyatsiz ko'rinsin u lekin olloh nazdida qabul qilinadigan bo'lsa bu amal bandani qiyomat kunidagi eng og'ir kunlardan xalos qilishga yaraydi sahih buxoriyda kelgan hadislardan biri bir fohishaning itni sug'arib jannatga kirganligi to'g'risidagi amal oddiy itni sug'arib jannatga kirish mumkinmi mü? itni sug'argan odamni man bir itni sug'ardim chanqab yotgan ekan suv berdim desa oddiy ish deb işte bilamiz biz lekin olloh qabul qilsa u amalni u amal insonni jannatga kiritadigan orqadagi katta katta gunohlariga kafforat bo'lishi mumkin bo'lgan amal hisoblanar ekan o'shani uchun musulmon insonning katta maqsadlaridan orzularidan biri duosi ijobat bo'lishi mumkin bo'lgan kechalarni qidirishi o'sha kechalardan biri mana e, shu kecha shabon oyining o'n beshinchi kechasi hisoblanadi o'shani uchun bu musulmonga nisbatan duoyim ijobat bo'lsa edi qani shu kecha bo'lsa man shu kuni duo qilaman degan haris qalbli samimiy niyatli musulmonlar uchun bu kecha muborak barakotli kecha deb nomlanadi shuning uchun ham nomi al laylatul mubaraka deb nomlanar ekan keyingi nomi laylatul shafoati Şefa shafoat kechasi bu kechada e, bedor bo'lgan alloh va taologa ibodat qilgan bandalarga farishtalar guvohlik berishadi va alloh va taolo o'sha bandalarini farishtalarga ko'rsatib ularga e, iftihor qiladi bu bandalarni yaratar ekanman inson zotini yaratgan paytimda farishtalar e'tiroz qilgan edinglar bu insonni yaratib nima qilasan degan edinglar mana baroat kechasidagi bandalarimni ibodat qilib turganligini ko'ryapsizlarmi bular hozir nafs uchun dunyo uchun nima xohlasa qilishlari mumkin bo'lgan bandalarim lekin meni deb manga duo qilib umid bilan ibodatimda qoyim turishibdi bularning shu kechalarini guvohidan ularning gunohini kechiraman degan va'dalarini beradi ekan mana shuning uchun ham kechaning nomlaridan biri shafoat kechasi shafoat qiladi bu ya'ni shu kechada bedor bo'lgan edi manda seni eslagan edi robbim deb shafoat qilishligi to'g'risida e, rivoyatlardan kelib chiqib bu kechani bitta nomini shafoat kechasi deyilar kan ahli sunna val jamoa ulamolarining aksar jamoasi jumhur qaholar laylatun nis min shabanni ya'ni shabon kechasining uh, shabon oyining o'n beshinchi kechasini uh, ixyo qilish ibodatda o'tkazishlik mustahab nadab odob amallardan ekanlariga E, aytishgan ekan jumhur ulamolar bular to'g'risida man bitta bitta mazhab ulamolarining mo'tabar kitoblaridan ham inshaalloh dalillarni keltiraman bu kecha fazillaridan yana biri gunohlarga kafforat bo'ladi yuqorida aytganimizdek va bu kechada duolar ijobat bo'ladi bu kecha musulmonlarning eng barakotli va musulmonlarning dunyodagi hayotlarida ularga kafforat bo'ladigan shafoat bo'ladigan kechalardan biri hisoblanar ekan imom bayhaqiy shuabul iymon degan kitoblarida imom qadaroniy muajamul kabir degan kitoblarida yoki yana boshqa muajamil avsot degan kitoblarida yana musnadul shomin degan kitoblarida haytamiy mavoridil damon ila zavoidi ibn hibbon asarlarida aytgan ekanlar yana munziriy targ'ib va tarhib degan kitoblarida ham tabaroniydan uh, rivoyat qilib keltirgan ekanlar bir qancha roviylardan keltirilgan rivoyat shunda nabiy sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat kelgan aytadilarkialloh subhana va taolo shabon oyining yarmini kechasida barcha mahluqotlarining gunohlarini kechiradi faqatgina mushrikning gunohi kechirilmaydi yoki mashohin mashohin bu arazlashib turgan odamlar yoki o'sha şey, e, yaqinlaridan e, aloqani uzgan odamlar yoki ba'zi odamlarda o'sha şey, e, mashohin ma'nosida e, bir qancha ma'nolar bor shulardan eng quvvatlilaridan biri shu arazlashib yurgan odamlarning gunohlari kechirilmay qoladi yani. deyilgan demak bu kechaning bu hadisni e, sanadidagi odamlar siqa ishonchli odamlar ekanida muhaddislar bir qancha e, rivoyatlarni keltirishgan buni abu bakr siddiq roziyallohu anhuning hadislaridan imom bayhaqiqy keltirgan ekanlar va isnodini la bas degan ekanlar e, munziriy e, bu hadisni hukmiga kelganda e, yana haysamiy hamvo javomi zavoid degan kitoblarida de, rijaluhu siqot degan ekanlar hamma rijallari ishonchli odamlar demak mana shu hadisdan e, sahih hadisdan oladigan e, foydamiz bu kechada barcha alloh subhan va taologa duo iltijo qiladigan bandalarning gunohlari kechiriladi faqat mushrikning gunohi kechirilmaydi shirkdan shuning uchun ehtiyot bo'lishimiz kerak saqlanishimiz kerak shu kungacha qilib turgan amallarini yoki arazlashib turgan odamlarini qarindoshlaridan uzilgan odamlarini shu kun kechada e, telefonda bo'lsa ham telefon qilib uzr mazur aytib e, bu kechadagi mag'firatdan umidvor insonlar shu e, mag'firat qilinishlikka to'siq bo'ladigan salbiy sifatlardan qutulib olishlari kerak inshaalloh alloh va taoloning rahmati keng bu rahmatga dohil bo'lib noyil bo'lishlikka harakat qilishimiz kerak yana ibn mo'ja bayhaqiylar ali ibn abu tolib roziyallohu anhudan qilgan rivoyatlari bor ekan أكشيت تدلركي اذا كانت ليله النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها فان الله ينزل فيها لغروب الشمس الى السماء الدنيا فيقول الا من مستغفر فاغفر له الا مسترزق فارزقه الا مبتل فاعافيه الا كذا الا كذا حتى يتلع الفجر. بجات حضرة علي ده بنا يعني موقوفتي هذا Iı, san'at borasida hazrati alidan qilinayotgan rivoyat lekin ali rivoyat ma'nosida ishonchli sahobalardan alining gaplari ali, ali haqiqatda aytganlari sobit bo'lsa bunga o'xshagan gaplarni hazrati ali o'zlaridan o'zlari to'qib gapirmaydilar bu shunaqa inson shunaqa zotki albatta bu g'ayb masalalariga tegishli mag'firat masalalariga tegishli din diyonat masalalariga tegishli mavzularda ali karramallohu vajhahu albatta rasulullohdan eshitgan bo'ladilar va bu gapni rasulullohdan deb aytayotgan bo'ladilar aytyaptilarki qachonki shabon oyining yarmi kechasi bo'lsa uning kechasini qoyim qilinglar qumu lug'atda turinglar turg'izinglar tiriltiringlar tik qilinglar ma'nosi bor qanday bo'ladi desa buni xoh namoz o'qib ibodat qilib xoh e, qur'on tilovat qilib xoh e, zikrlar qilib xohlagan salovatlar aytib xohlagan ilmiy e, majlislar ilmiy suhbatlar eshitib shunga o'xshagan narsalar bilan ham turg'izish mumkin e, ba'zi masalan ayollarda uzrlik e, holati bo'lib qoladi namoz o'qiy Yok olmaydi yoki qur'on tilovat qilolmay qoladi bunday ayollarga ham bu kechaning fazlidan mahrum bo'lmaslikka imkoniyat bor nima qilishadi bir ma'lum zikrlarni e, sanog'ini işte olib o'sha sanog'ini yetkazib zikr qilinadi subhanalloh alhamdulillah misol uchun allohu akbar la havla va quvvata illa billah akbarlohiva e, ikrom bir qancha zikr duolar bor shularni olib e, zikr qilib bu kechada kechaning fazlidan bahramand bo'lishlari mumkin yoki salovatlar aytib salovat bilan ham bu kechani e, ixiyo e, qilish qoyim qilishlik mumkin va kunduziga ro'za tutinglar deyaptilar kunduzi mana hozir bugun shavbonning kechasi bo'lsa ertalab e, bomdod kirishi bilan kunduzi boshlanadi bomdodgacha saharlikni qilib olinadida u yog'i e, ro'za niyat bilan shabonning ro'zasi deb nafl ma'nosida ro'za tutiladi e, va bu odatda juma kunida ro'za tutish boshlashlik yoki shanba kunidan ro'za tutish boshlashlikni karohati bor fuqaholar shuni aytishgan lekin shabonga to'g'ri ke kelib qolsa yoki shunga o'xshagan ba'zi ro'za tutishlikka targ'ib bo'lgan kechalarga to'g'ri kelib qolsa buni karohati yo'q bemalol tutsa bo'laveradi chunki deyaptilar ali karramallohu vajahu chunki alloh taolo o'sha kechada quyosh botishi bilan dunyo osmoniga nozil bo'ladi rob to'g'risida alohida mavzu bor bu to'g'risida biroz ishora berib o'tib ketaman bu yerdagi nuzulni ollohning nuri rahmati nozil bo'lishligi to'g'risidagi gap quvvatli chunki alloh va taolo bir jism emaski jismning ichiga tushadigan hech bitta e, ahli sunna val jamoaning ulamolari alloh subhanahu va taolo dunyo osmoniga o'zining zoti bilan tushadi demagan bunda tushishlik ma'nosini kayfiyatini biz bilmaymiz lekin ollohning nuzuli deganda de, jumhur e, ulamolarning e, ma'no ma'nosidagi tavili to'g'ri ma'nodagi quvvatli gapi ollohning nuri nozil bo'ladi o'sha kechada ollohning rahmati nozil bo'ladi ollohning barakoti nozil bo'ladi ollohning o'sha bandalarga mag'firati nozil bo'ladi chunki yuqorida kim bor istig'for aytadigan kechiraman deb aytyapti demak o'sha mag'firati nozil bo'ladi mag'firatga hmm, e, sabab bo'lgan nuri nozil bo'ladi rahmati nozil bo'ladi kim rizq so'raydi bu kechada rizqlantiraman deyapti alloh taoloning barokoti nozil bo'ladi kim bu kechada baloga uchragan man uni ofiyat beraman demak ofiyati nozil bo'ladi ala kada kim bor kim bor so'raydigan deyveradi hatto tonggacha deyaptilar mana bu hadis hazrati alidan rivoyat qilingan bu hadis ham ba'zi muhaddislarning mavqufligni e'tiboriga olib zaif degani bilan aslida targ'ib ma'nosida bunga o'xshagan amallarda musulmonlarni shijoatlantirish ibodatga qiziqtirish ma'nosida albatta amal qilsa bo'ladigan hadislardan hisoblanadi demak kechadan oladigan foydamiz bu kechada e, istig'for aytishimiz va alloh subhana va taolodan gunohlarimizni kechirishini so'rashligimiz va rizq ollohdan rizq so'rashligimiz alloh subhana va taolodan ofiyat tinchlik xotirjamlik salomatlik so'rashligimiz balolardan olloh subhanau va taolo bizlarni ozod qilishligini so'rashligimiz manfaatlarni olarekanmiz va kaza ala kaza ala kazan murod nima bo'lsa so'rang degani kechada so'rash insonning musulmon sifatida ollohdan so'rashlikda hech narsadan uyalmaslik kerak hatto oyoq kiyimingizni bog'ichi uzilib ketsa ham ollohdan so'rang deganlar ibn abbosdan qilingan rivoyat bor oyoq kiyimingizni bog'ichi uzilib ketsa ham ey ollohim oyoq kiyimimning bog'ichini san o'zing isloh qilgin deb ollohdan so'rash bor bu degani duoni qilib indamay turish emas bunda banda allohga bog'lanib turishligini izhor qilishligi ko'zda tutiladi savob oladi kimning bandasi ekanligini o'ziga o'zi özü izhor qilib turadi va bandaligini doim e'tirof qilib turadi bu juda katta sharaf payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bir safarda sahobalardan birlarining oti qoqilib ketgan paytida sahoba aytadilarki ey shayton la'nati shayton deb so'kadilar so'kinadilar haqorat qiladilar haqorat shu ma'noda shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom shaytonni xursand qilma deydilar chunki otingiz qoqilib tushsa siz shaytonni haqorat qilsangiz shayton xursand bo'lar ekan man otini yuborganligimni e'tirof qilyapti tan olyapti meni ham qo'limdan bir ish kelar ekan deb oja katta bo'lib ketar ekan faxrlanar ekan payg'ambar alayhissalom aytdilarki yo'q oting qoqilsa bismillah degin dedilar o'sha zahoti ollohga bog'lanish bismillah desangiz haqiqatda otingiz qoqilganda shayton umidvor bo'lib turadi mandani ko'rarmikin meni min, ham nasibam bormikin deb turganda de. siz bismillah deb allohga bog'lansangiz shayton juda xor bo'ladi e'tiborsiz bo'lganligiga ge. hech unga hech kim um, nisbat bermaganligiga ge. xorlanadi mana shu ma'noda ala kaza ala kazadan murod nimaiki bo'lsa allohdan so'rab oladigan fursat ekan bu kechalar alloh subhana taolo bu kechalarda gunohlarimizni mag'firat qilsin baloga musibatga uchragan yurtda tashqarida yurgan musulmon birodarlarimizga ofiyat bersin rizqdan qiynalayotgan qarzdor bo'lib qolgan birodarlarimizga najot bersin biroz e, bemorligi bor musulmon birodarlarimizga bemorlarimizga ofiyat bersin musofirchilikda qiynalib qolgan ishi yurmay qolgan musibatga uchrab qolgan musofir birodarlarimizga haq subhanahuva taolo yo'llariga yorug'lik bersin ularga yordam beradigan ularga ko'maklashadigan o'zini xolis bandalarini yo'liqtirsin ishlarini oson qilsin bu kechada mana shu duolarimizni va bizlarning haqqimizga ham talabalarimiz bor ilm talab qilib turgan e, birodarlarimiz haqlariga ham duolarimizda sherik qilaylik unutmaylik alloh taolo talabalarimizni zehrlarini ochsin bu millatni butun dunyoga e, olim sifatida yulduz qilgan tarixni bu ummat yana qaytadan jonlantirishligida o'zi ko'makchi bo'lsin bunga o'xshagan hadislar ko'p har bittasini o'qishlikka ehtiyoj yo'q umumiy ma'noda o'sha yuqorida aytganimizdek sahih hadislar bor hasan e, zaif bo'lsa ham amal qilsa bo'ladigan o'ta zaif va to'qima hadislar ham bor ularga o'tib ketmaslik kerak mana shu sahih rivoyatlarga amal qilishlik bilan kifoyalansak inshaalloh to'g'ri bo'ladi qur'oni karimda ba'zi oyati karimalar bor minash shaytonir rojim inna anzalnahu fi munzirin yufraqu amrin hakim degan oyati karimadagi muborak kechada nozil qildik biz qur'oni karimni degan ma'nodagi oyatni tafsirida o'sha şey muborak kecha qaysi kecha deganda de ulamolarning jumhuri qadr kechasi deydi laylatul qadr kechasida nozil qildik degan gap bor lekin bir qiyil bor ekan ba'zi ulamolar aytgan bu o'sha shabon oyining o'n beshinchi kechasi degan bugungi kechani ham aytganlar bor ekan fazilati bu kechaning fazilati borasidagi ma'nodagi rivoyatlarda bularni keltirishgan ekan shabon oyining kechasida musulmon jamoalar musulmon insonlar bir joyga yig'ilib olib jamoat bo'lib ibodat qilishligi to'g'risida ulamolar e, ma'qul gapni gapirishmagan ya'ni bu ma'qul ish emas deyishgan karih ko'rgan chunki nafil ibodatlarning eng afzali alohida yakka hech kimga bildirmasdan uyda o'zi qilgani ma'qul deydi ulamolar bu to'g'rida ham ذهب جمهور الفقهاء الى كراهه الاجتماع لاحياء ليله من شعبان ya'ni bir qancha boshqa ibodatlarni ham nafl ibodatlarni ham illo taroveh namozigagina ham jumhur ulamolar ma'qul deyishadi jamoat bo'lib tarovihni o'qishlikka lekin boshqa ibodatlarda imkon qadar alohida o'qilgani va hech kimga bildirmasdan uyda qilgani ma'qul deb aytishar ekan bunga ham ko'p ulamolarimiz o'z fikrlarini bildirishgan <laughs> hanafiy ulamolarimizdan bu ıı, ya'ni laylati nisf min shabon shabon oyining o'sha o'n beshinchi kechasida ibodat qilishlikni

endi bham keltiramiz inshaalloh imom shofiy um degan kitoblarda aytyaptilarki bizga yetib kelgan xabarlarga ko'ra beshta kechada duo ijobat bo'ladi beshta kech shunday besh kecha bor unda duolar ijobat bo'ladi birinchisi jumaning kechasida keyingisi qurbonlik hayiti kechasida keyingisi ramazonning e, hayiti bo'lgan fitr aydul e, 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 fitr kechasida undan keyingisi rajabning avvalgi rajab oyining kirishidagi avvalgi kechada keyingi beshinchisi shabon oyining e, kechasida bo'lgan duolar ijobatligi to'g'risida bizga o'sha salafdan demak imom shofiiy o'zlaridan ustozlari tobiin taba ya'ni sahobalardan kelgan rivoyatlarda bor deb aytgan ekanlar bu gapni bunga o'xshagan rivoyatlarni hanafiylarning kitoblarida ham topish mumkin bahrur royih degan kitob bor bu ibn nujayim rahimaullohning asarlari bunda aytadilarki ashr laylatil layali ذو الحجه وليله النصف من شعبان كما وردت به الاحاديث وذكرها في الترغيب والترهيب مفصله والمراد باحياء الليل قيامه وظاهره الاستيعاب ويجوز ان يراد غالبه يكره الاجماع على احياء ليله من هذه الليالي في المساجد. كل اس بحر الرايختة mandub amallardan ya'ni odob mustahab yaxshi ko'rilgan sanalgan amallardan hisoblanadi ramazon oyining oxirgi o'n kunligini tamomiyla uxlamasdan ihyob chiqishlik mustahab yaxshi amallardan hisoblanadi ikki hayit kechalarini bayramlarini ham uxlamay ya'ni ya'ni ihiyo ma'nosi ibodat bilan ihyo qilib chiqishlik zulhijjaning o'n kechasi va shabon oyining kechasini ixiyo qilishlik mandub amallardan maqtalgan amallardan ekanligida targ'ib tarhib bobidagi kitoblarda mufassal keltirilgan degan ekanlar alouddin haskafiy ham o'zlarini e, asarlarida bu

shabonning bugungi mana hoziri kecha o'n beshinchi kechani ihtiyo qilishlik to'g'risida bu ashr zulhijjani o'n kecha kunini kechasini ihtiyo qilishlik bunga o'xshagan rivoyatlar bor ekan ibn obidin hoshiyalarida ham keltirgan ekanlar demak hanafiylarda dalillar bu kechani qoyim qilishlik ibodatda o'tkazishlik to'g'risida ulamolar mustahab deyishgan ekan odob amallardan qilishlik yaxshi amallardan hisoblanar ekan molikiylardan mavohibul jalil degan kitob bor hattobning kitoblari bu kishi o'sha qolafi jamul jamil javomishy jaloliddin suyuti imom jaloliddin suyutining jamul javomiy degan asarlarida keltirgan ekanlar aytadilarki man ahya laylatay a kim kim ikkita ayitning kechasini ihyo qilsa ibodatda o'tqazsa va shabon kechasini ibodatda o'tqazsa qalblar o'ladigan kunda uning qalbi o'lmaydi degan ekanlar bu qalblar o'ladigan kun to'g'risida ixtilof qilishgan ba'zi ya'ni e, turli ma'no aytish mumkin bu qalblar o'ladigan kundan murod shu dunyoni o'zida fitnalar avjga olib ketadigan paytlarda qalblar o'lib qoladi masalan deylik ba'zi odamlarni bugungi kunda o'sha fitnalarga botib o'zining holi o'zining ahvoli to'g'risida tashvish qilmasdan ulamolariga tosh otayotgan ulamolarni haqorat qilayotgan musulmonlarning sha'nini obro'sini to'kishlik uchun ertalabdan kechgacha harakat qilayotganlar qalb o'ladiganlar jamoasining faoliyatini qilayotgan odamlar hop <laughs> qalb o'lishligi o'sha o'zining şey ayblarini xatolarini tuzatishi kerak bo'lgan odam boshqa odamlarni kalaka qilish masxara qilish ustidan kulish qo'lidan kelgancha shu ishlarning orasiga aralashib qolishlikka tushib qoladi mana shu jamoalarga aralashib shunaqangi vaqtlarda shularning ichida yurgan odam shabon oyining kechalarida ibodatda istig'for aytib xatolarini e'tirof qilib allohga tavba qilsa o'sha qilayotgan ishlar qalbi o'ladiganlarning jamoasidan chiqarib olar ekan alloh taolo qiyomat kunida ham qalbi o'ladiganlar bor fitnalarga aralashib qiyomat kunida ham o'lik qalb bilan tiriladiganlar bor qalb o'lishligi juda og'ir xastalik nimaga egasi bilmaydi og'riqmas og'rig'i yo'q boshqa xastaliklarda og'riq bor og'riq aslida ne'mat hisoblanadi inson dardida insonning dardlari ichida og'riq insonga signal bo'ladi falon joyingiz og'riyapti deb tabib keyin o'sha joyni muolaja qiladi insonga hech og'riq bo'lmasa kasal ichidan odamni tugatib qo'yishi mumkin o'shandan qutulishlik uchun og'riq insonga signal beradi lekin qalb o'lsa qalbning e, marazi kasalligi og'riq bermaydi bu juda xatarli uni muolajasi ilm bilan istig'for bilan allohga bo'lgan bog'lanish bilan yechiladi mana shu kecha keçə, bugungi kechamiz mana shunday muolaja qilinadigan qalblarni tiriltiradigan qalblar o'ladigan vaqtlarda ular o'lmasligi uchun sabab bo'ladigan eng katta fursat imkoniyat bo'lgan kechalardan hisoblanadi alloh taolo bu kechada qalblarimizni ihiyosiga ulgurib e, qolish nasib etib qolishligiga nasib qilsin barchalarimizga molikiylardan bir qancha dalillarni keltiribdilar hammasini o'qimayman imom shofiiyning yuqorida dalillarini o'qidim e, umda keltirgan gaplarini e, yana shofiiylardan muhiddin navoviy rovzatul tolibin umdatul muftin degan kitoblarida va yustahabbu istihbaban mutaakkidan bil ibadati degan ekanlar ya'ni ta'kidlangan ko'p bor qaytarilgan mustahab amallardan hisoblanadi hisoblanadi ikki aytning kechasini ixyo qilish ibodat bilan degan ekanlar va buning davomida bir qancha kechalar to'g'risida gapirib shofiiyning o'zlaridan rivoyat qilib keltirgan ekanlarki shabon oyini ham ixiyo qilishlik borasida o'sha beshta sanalganda ramazonning oxirgi o'n kunligi e, va rajabning ilk kuni deganda de shabbonni ham qo'shgan ekanlar bu shofiiylarda e, ta'kidlangan mustahab amallardan hisoblanar ekan mustahab uh, degani o'zi istig'bob yaxshi amal hisoblanadi lug'aviy ma'nosi yaxshi amal deyilsada de, isterohda olloh yaxshi ko'radigan amal degani o'zi ya'ni bu ham kichkina gap emas alloh subhana va taolo yaxshi ko'radigan amallardan hisoblangani uchun bandaga eng uh, katta mukofot bu biz banda o'laroq bandalik robbimiz bizni yaxshi ko'rishligiga eng yaxshi fursatlardan hisoblanganligi uchun bu kechani g'animat bilishimiz kerak oddiy bir inson bir e, siz ishingiz tushib turgan inson sizni yaxshi ko'rishligiga fursat tug'ilsa va bu fursatdan foydalansangiz xursand bo'lasiz bu fursatni qochirsangiz bu fursatdan foydalanolmasangiz afsus qilasiz oddiy bir bandaga bandani huzurida bu olloh shu kechada bandani yaxshi ko'rishi mumkin bo'lgan amallar bor ekan bu musulmon uchun iymoni jo'shib turgan ollohdan katta umidi bo'lgan bandalarga katta mukofot katta ne'mat bu mana bu ilm orqali yani ta bu targ'ib tarhib orqali ya'ni alloh subhana va taologa ibodat orqali erishish mumkin bo'lgan fursat va bu ibodatni bee'tibor qoldirgan odamga biroz ogohlantirish ko'zimizni ochib bu kunlarning g'animatidan barakotidan foydalanib qolishimiz kerak imom romliydan ham keltirgan ekanlar bu maqdisiy dimashqiydan ham abu shoma degan imom shofiiyning bu hadis borasida ularning mazhablaridagi katta ulamolardan bularni ham o'zlarini dalillarini keltirgan ekanlar hambaliylardan ibn rajab latoiful maorif degan asarlarida shabbonning kechasining fazilati to'g'risida bir qancha dalillarni keltirganlar bahudiy bu kishi ham shu hambaliylarning mashhur mashab ichidagi mushtahid ulamolaridan hisoblanadilar bu kishi ham kashshoful qiyno degan asarlarida shabon oyining yarmida qilingan ibodatlarning mustahab haqida gapirgan ekanlar ibn taymiya hambaliylardan

kal ijtima ala mi'ati rak'atin qul ahad fa bid'atun ibn taymiya aytibdilarki bir odam o'zi yani, yakka kecha nisf ya'ni shabonning teng yarmi nisf baroat kechasida yoki bir jamoatga borib ibodat qilsa yakka holatda ibodat qilsa buni salafdan uh, bir qancha ulamolar amal qilishgan ish uh, bu aslida bu ahsan yaxshi amal chiroyli amal ya'ni ibn taymiya shabon oyining uh, kechasining o'n beshinchi kechaning uh, ibodatida jamoat bo'lib ibodat o'qishlikka ham ruxsat bor hasan amal deyaptilar ibn taymiyaning gaplari lekin masjidda jamoat bo'lib olib bir uh, yuz rakat namoz o'qiymiz deb har bir rakatga yoki o'sha yuz rakat namozni ichida ming marta ixlos surasini o'qiymiz e, deb bu amalni qilishliklari bid'at bunga o'xshagan narsalarda dalillar yo'q degan ekanlar e, majmua fatvoda ham bunga o'xshagan gaplarni fazilatlari u to'g'rida kelgan asarlarni keltirgan ekanlar mana to'rtta mazhabning mo'tabar ulamolaridan dalillarni keltirdik bu kecha e'tiborli kecha alloh subhanavo taolo bu kechada e, bizlarni qilayotgan ibodatlarimizga o'zi barakotlar qabuliyatlar ato qilsin o'zi gapni e, cho'zmoqchi emasman menimcha kifoya qiladi hozir o'zi e, bu bir ilmiy suhbat sifatida alloh subhanava taolo barchalarimizga o'zimizga ham bu suhbatimizni eshitib turgan birodarlarimizga ham manfaatli qilsin e, bu kechadagi ibodatlarimizni qabul qilsin shu kechadaning hurmatidan hah subhanava taolo musulmonlarning qalblarini bir biriga ulfat qilsin musulmonlar o'zi har tarafdan mazlum bo'lib turganda dushman musulmonlarga zarar yetkazishlik yo'llarini turli vositalar bilan ishlatib turganda bir birimizga ozor berib bir birimizni kalaka qilib bir birimizga dushmanona kayfiyatda yurishligimizni o'zi e, ma'qul amallardan emasligini tushuntirsin hah subhanava taolo qalblarimizga buni bildirsin subhanahu va taoloning roziligi yo'lida qiladigan e, amallarimizga o'zi e, qabuliyat ato qilsin qarzi bor birodarlarimizga qiynalib qolgan birodarlarimizga musulmonlarimizga o'zi yordamchi bo'lsin e, hayotlarini keng bo'lishligida o'zi ko'makchi bo'lsin bemor birodarlarimizga shifo bersin musofirdagilarga hah va taolo o'zi ofiyat e, yurtlariga eson omon qaytib kelishliklarida o'zi ko'makchi bo'lsin hah va taoloning roziligini dunyoda topib oxiratda jannatiga rahmati bilan kirishimizni o'zi e, nasib qilsin shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz savol javob mavzularimizga e, hozir kirishmoqchi emasman inshaalloh bu suhbatlarimizni davomida ينسى والجواب لا لك على سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته